Rasululloh aytganlar, oshqozon kasalliklarning uyi. Al-Maidatu baytudda. Agar ovqatlanishda sunnatga rioya qilsak, shariatda talabini bajarsak, kasal bo'lmaymiz. Hozir men bir qancha hadislar aytaman va voqeligimizni taqqoslaymiz. Payg'ambarimiz aytganlar, mana hozir aytyapmiz, nahnu qavmun la nakulu hatta najur. Biz qornimiz ochmaguncha ovqat yemaydigan qavmmiz. Bizchi hovud bo'lib qolsa yo'ramiz. Rasululloh aytibdilar, yesak to'ymagunimizcha yeymiz deya. Biz nima deymiz? To'ymaguncha turmaymiz. Rasululloh aytibdilar, oshqozonni 3dan biri ovqatga, 3dan biri suvga, 3dan biri havoga deyaptilar. Biz nima deymiz? Biz 3dan 1 bilmaymiz biz. Biz to'lganda turamiz. Yana Rasululloh aytganlar, idishlarni inson bolasi to'ldiradigan idishlarning eng yomoni qorin desa, biz qorinni to'yg'izishlik hayotimizning mazmuniga aylanib qolmaganmi? Nima yeymiz hozir jumadan chiqib?